demak bu videoda hosilla playlistiga yana bitta video qo'shamiz demak funksiyaning ekstremumlari haqida gaplashamiz Xo'p, e, keling mana koordinatalar sistemasi olaman mana koordinatalar sistemasi Xo'p, mana y o'qi mana x o'qi bo'lyapti mana y va x o'qlari qo'ydik mana koordinatalar sistemasi hosil bo'ldi ana endi bitta bizda e, taxminiy mana funksiya bo'la qolsin mana bunaqa bunday o'tyapti va man bunda biroz pastroqqa tushsin bunisi biroz ko'tarilib tushib mana shunaqa ko'rinishda bo'la qoladi oba hammasi o'chib ketdi taxminan mana shunaqa funksiya bor deylik farqi yo'q mana mana shu faqatgina shu yergacha bor demak qaysidir kgacha qaysidir xdan qaysidir xgacha aniqlangan bo'lyapti ho'p demak funksiyaning ekstremumlari nima ta'rif beradigan bo'lsak demak funksiyaning ekstrimumlari deb funksiyaning ekstremum nuqtalaridagi qiymatiga aytiladi xo'p funksiyaning ekstremum nuqtalari nima demak farqi bor funksiyaning ekstremumi bor va bo bo funksiyaning ekstremum nuqtasi bor demak ekstremum nuqtalardagi qiymati funksiyaning ekstremumlari deyiladi bu nuqtalar qaysilar demak funksiya hosilasi funksiya hosilasi nolga teng bo'ladigan nuqtalar funksiyaning ekstremum nuqtalari deyiladi ho'p funksiya hosilasi deb unga o'tkazilgan urinmaning burchak koeffitsientiga aytiladi hozirgi holatda qayerlarda funksiya hosilasi nolga teng bo'lishi mumkin mana bunaqa oq bilan belgilab chiqqanimda to'g'rimi m bu to'g'ri chiziqning mana bu to'g'ri chiziqni va mana shu to'g'ri chiziqlarning burchak koeffitsienti ya'ni ksi nimaga teng bo'lyapti hammasida nolga teng bo'lyapti ya'ni shu yerda funksiya hosilasida funksiya hosilasi nolga teng bo'ladi demak mana man bu nuqtani qanaqadir x bir nuqta mana bu nuqtani qanaqadir x ikki nuqta va mana bu yerda qanaqadir x uch nuqta deylik mana x bir x ikki x uch nuqtalar bo'ldi demak, bol. demak funksiyaning ekstremum nuqtalari demak ks bir ik ikki uch demak nuqtalar ekstremum demak ekstremum nuqtalar nuqtalar deb qo'yaman bular x1 va hokazo x2, x3 lar, -lar bo'ladi ekstremum nuqtalar tushunarli bo'ldi a -e. ana endi funksiyaning ekstremumlari deb shu nuqtalardagi funksiya qiymatiga aytiladi ya'ni funksiyaning ekstremumlari ekstremumlarni ekstremumlarni o'zi -e. demak nimalar bo'ladi fx1, ya'ni shu nuqtadagi qiymatlari fx2 va hokazo fx3 bo'ladi demak ekstremum nuqtalar x1, x2, x3. ko'p test-test tez takrorlayapman demak ekstremum lari esa shu nuqtalardagi qiymatlari bo'ladi ana endi o'sha ekstremumlarni nima qilishimiz mumkin ikkiga bo'lishimiz mumkin minimum va maksimum deyishimiz mumkin minimum nuqta deb demak funksiya o'sib kelib e, aniqrog'i kamayib kelib birdan o'sadigan nuqtalar minimum nuqtalar bo'ladi bu nuqtalarga misol uchun mana bu x ikki minimum nuqta bo'ladi demak mana bu minimum minimum nuqtalar x 2 bo'ladi a minimum esa f k ikki bo'ladi o'sha funksiyaning demak nuqtadagi qiymati bo'ladi a maksimum esa maksimum nima bo'ladi shu demak funksiya o'sib kelib birdan kamayayotgan joylar nima bo'ladi funksiyaning maksimumidir. o'sha nuqtadagi qiymatlar aniqroq qilib aytsam demak fx1 a, va fx3lar bo'ladi demak x 1 ik uchlar bu funksiyaning maksimum nuqtalari deyiladi shu nuqtalarda qiymatlari funksiyaning maksimumlari deyiladi demak o'sib kelib kamaysa maksimum kamayib kelib birdan o'sadigan bo'lsa mana holatda funksiya kamayib kelib o'sib ketyapdi o'suvchi va kamayuvchi funksiya nima ekanligini bilmasangiz demak o'suvchi va kamayuvchi funksiya deb izlatib ko'rsangiz kanalda video bor ho'p keling hamma hozir faqat gap bilan bo'lib qoldi ana endi bitta misolda ko'radigan bo'lsak ancha tushunarli bo'ladi ho'p mana bitta bizga funksiya berilgan bo'lsin misol uchun demak bizga funksiya f(x) funksiya barobar qanaqa funksiya bo'layapti? 2 x kub minus olti x bo'la qolsin shu funksiyaning demak minimum va maksimumni toping deb aytayapti. minimum nuqtalari maksimum nuqtalari demak nuqtalar topgandan keyin o'sha nuqtalarni funksiyaga qo'yib yuborib demak qiymatlarini topib chiqamiz demak birinchi o'rinda nimaqlshimiz kerak funksiyadan hosila olib nolga tenglashtirishimiz kerak keling shu ishni qilamiz x kubdan hosil olsak uch x kvadrat oldagi uch bilan olti x kvadrat bo'ladi olti kdan hosila oltiga teng nolga tenglashtiradigan bo'lsak demak e, x ni teng plyus minus bir chiqishini demak e, topish muammo bo'lmasa kerak hammaga tushunarli bu narsa oddiy kvadrat tenglama bo'lyapti desak ham bo'ladi ho'p mana xlar topildi ana endi qaysi biri minimum qaysi biri maksimum ekanligini qanday qilib topamiz mana shu nuqtalarni demak oraliqlarga joylaymiz va mana oraliqlarga joylaymiz mana minus bir deymiz va mana buni bir deymiz ana endi o'sha oraliqlarga ajratamiz va oraliqdagi nima qilamiz qiymatlarni aniqlaymiz qiymatlari ya'ni ishoralarni aniqlaymiz ho'p keling mana shu biz ishora aniqlayotganda biz funksiyani o'ziga qo'ymaymiz funksiya hosilasiga qo'yib yuboramiz hozirgi holatda misol uchun ga minus bir qo'yadigan bo'lsak e, aniqrog'i minus birdan kichkina son mana bu yerda minus ikki qo'yadigan bo'lsak nima bo'ladi bu plyus bo'lib qoladi mana bu minus bir u bir oralig'ida nol bor minus bo'lib qolar ekan bu esa nima bo'ladi birdan katta son qo'ysak yana plus bo'ladi ho'p biz nima dedik mana bu plyus de. minus degani bu demak funksiya hosilasini qiymati bo'lyaptida demak funksiya minus birgacha demak o'sib kelyapti a minus birdan keyin kamayyapti degan ya'ni ya'ni funksiyani ko'rinishi funksiya grafigini ko'rinishi qanaqa rangda chizdim funksiyani demak mana bunaqa rangda chizman funksiya grafigini ko'rinishi mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi ya'ni funksiya o'sib kelayotgan edi kamayib ketdi de. mana shu yerda demak nimaga teng bo'lyapti maksimum ga ega bo'ladi ya'ni maksimum qiymatga emas maksimum bor mana bu yerda maksimum minimum qiymat deganda degandahoir funksiyaning eng katta va eng kichkina qiymati bilan adashtirib yubormang bu boshqa narsa ana endi mana bu yerda minus plyus nima degani funksiya hosilasi demak minus bo'lgan bo'lsa demak mana bunaqa ko'rinishda bo'lib turibdi funksiyani o'zi plyus bo'lgandan keyin mana bunaqa bo'ladi sababi shu yerga o'tkazilgan o'rinman bo'ladi demak funksiya x teng minus birda mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi minus birgacha birgacha esa mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi funksiya grafigini chizib mumkin a bunaqa nuqtani nima deymiz maksimum deymiz bunaqa nuqtani minimum deymiz demak maksimum va minimumlari nima deydigan bo'lsak birinchi minimum nuqtasi demak minimum nuqta min demak nuqta qilib qo'yaman minimum nuqtasi nimaga teng bo'ladi demak minusdan plusga o'tayotgani bo'ladi ya'ni bir maksimum nuqta nimaga teng bo'ladi o'sha minus 1 Ane, bolade, yine, ge, e, bir bo'ladi ana endi minimumni o'zi nima bo'ladi f birga teng bo'ladi ya'ni funksiyani o'ziga birni qo'yib yuborishimiz kerak ikkidan minusn oltini ayiramiz minus to'rt bo'ladi maksimumni topadigan bo'lsak f minus birni qo'yamiz x ga minus birni qo'yib yuboradigan bo'lsak bu minus ikki bu olti bu to'rt bo'lar ekan ho'p yana takrorlaymiz minimum nuqtalar nuqta bir maksimum nuqta minus bir minimumi minus to'rtga teng maksimumi to'rtga teng bo'lyapti demak plyusdan minusga o'tsa maksimum bo'ladi maksimum bo'ladi minusdan plyusiga o'tgan bo'lsa minium minimum bo'ladi ho'p keling mana shu funksiya grafigini chizib demak rostdan ham mana shunaqa x ning minus birda mana bunaqa g birda shunaqa ko'rinishda ekanligiga ishonch hosil qilamiz ho'p demak ixtiyoriy brauzerni olib demak funksiya grafigi ikki x ko'b bo'lib turibdi ikki x mana bunaqa kub minus olti k bo'lyapti graf deb -di yozadigan bo'lsangiz googlega kirib shunday grafigini chizib berishi kerak bizga aha hozir ozroq vaqt olyapti demak qarang e'tibor bering rostdan ham demak mana bu yerda x ting minus birda funksiya grafigi mana bunaqa bo'lyapti to'g'rimi bunaqa pastga qarab turibdi k teng birdan tepaga mana bunaqa ko'rinishda bo'lyapti biz ham xuddi shunaqa aytgandik to'g'rimi birda mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi minus birda bunaqa ko'rinishda bo'ladi deb aytgan edik demak bu funksiyaning ekstremumlari degan mavzu edi demak buni ham funksiya hosilasi demak tadbiqlariga kiritishimiz mumkin